e'tibor va mehr ayol uchun eng muhim nuqta hisoblanadi ayol hissiyotga beriluvchan bo'lgandan keyin albatta qalbiga ozig'a kutadi va bu ozig'ani eng kattasi eridan bo'ladi ayol uchun ikkita o'lim bor bitta o'lim haqiqiy o'lim bo'lsa ikkinchisi mehr bermaslik bo'ladi bunda ayolning ruhi vafot etadi garchi badani hayot bo'lsa ham bu dori yer yuzini biron bir aptekasida topib bo'lmaydi kichkina bir hadya bilan keling hadya buning qiymatida emas hadyaning ortida ma'naviy e'tibor bor ma'naviy e'tibor bor bu e'tibor bir million dollardan qimmat hisoblanadi albatta oilalar rahmat mehr ustiga bino qilinadi muhabbat ustiga emas muhabbat ba'zan bo'ladi ba'zan bo'lmaydi muhabbatning umri qisqa bo'lishi ham mumkin aynan rashk qilganda ayol kishi ba'zan tog'ni tepasini pastini anglanmay qolar ekanda tog'ning tepasini pastini farqiga bormay qoladi ayol kishi bu rash olovi kelganda qalbdagi nur ketib qoladi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل لقدة من لساني أفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وكان سفر كورسة ومزداء من إذكي مخم so'z so'zlagan edik dalillar va hujjatlar bilan albatta keyin uh, ko'rsatuvimizni so'nggi qismi albatta ayollar haqida bo'ladi degan so'z bo'luvdi holat shundan iboratki modomiki erkak va ayol o'zlarining eng muhim jihatlarini va nuqtalarini bilishsa albatta tinchlik xotirjamlikda baxt saodatda hayot kechirishadi ko'rsatuvimizni oldingi qismida zikr qildik erkak kishi demak tinchlik xotirjamlikni xohlagan edi va bu haqida ancha gaplashdik ho'p endi ayol kishi nimani xohlaydi man ko'rsatuvga chiqishimdan oldin gapirishimdan oldin to'g'rirog'i bir qancha erkaklardan ham so'radim ayol nimani xohlaydi va ba'zi ayollardan ham so'radim nimani xohlaysizlar ko'proq deb lekin hammaning javobi bir xil alhamdulillah to'g'ri ayollar aytish erkaklar aytishi mumkin ayol kishi ko'p narsani xohlaydi deb juda ko'p narsani xohlaydi yo'q biz bitta nuqta haqida to'xtalmoqchimiz toki bu nuqta hamma kamchiliklarga barham bera olsin agar boshqa joy to'ldirilmasa shu nuqta orqali qolgan hamma narsa to'ldirilsin lekin erkak kishi qanaqadir ma'noda xudbunligini ketkizish kerak bo'ladi ya'ni erkak kishi ba'zan aytadiki o'zini talabini qo'yadida lekin ayol nimani xohlayapti axir bunaqa savol berish kerak bo'ladi erkaklarni hammasi ham bunaqa savol beravermaydi ayni shu so'zni ayollarga ham aytuvdik modomiki isloh qilmoqchimizmi ikki tomon bir biriga qadam tashlash kerak bo'ladi demak ayol nimani xohlaydi axir ayolga nima narsa kerak ayol uchun eng muhim jihat nimadan iborat edi ayol uchun eng muhim jihat unga e'tibor va mehr e'tibor va mehr ayol uchun eng muhim nuqta hisoblanadi shuning uchun ahloq ulamolari aytadiki ayol uchun ikkita o'lim bor bitta o'lim haqiqiy o'lim bo'lsa ikkinchi o'lim uning ruhi o'ladi badani yashasa ham uning qalbi o'ladi u ham bo'lsa e'tiborsizlik edi mehr bermaslik edi chunki ayol kishi aynan o'sha mehr va e'tibor orqali o'zining turmush o'rtog'idan quvvat oladi buni esdan chiqarmasligimiz kerak ho'p erkak kishi e'tibor uh, ya'ni savol berishi mumkin qandoq no qilsam man e'tibor beraman nima qilsam man mehr beraman deb judayam oddiy qoidalar judayam oddiy qoidalar erkak kishi uyga kelganida ayoliga e'tibor bersin ulamolarimiz aytadiki erkak kishi hech bo'lmaganida bir kunda kamida yigirma daqiqa ayoli bilan o'tirishi kerak bo'ladi nima narsa bo'ldi kun bo'yi nimani xohlayapti axir qo'ying ayol gapirsin ayol gapirishni xohlaydi ayol aqldan ko'ra ba'zan hissiyotga ko'proq beriladi va bu ayol uchun sharaf chunki ayol bolani tarbiya qiladida ayol bolani tarbiya qiladi shuning uchun ayolga albatta hissiyot kerak bo'ladi agarda ayol ayol kishi aqlga berilganida edi aqlini muqaddam va birinchi o'ringa qo'yganida edi balkim bizlar hayot bo'lmagan bo'lardik chunki tasavvur qiling bola yig'laydi kecha soat ikkida rkak kishi aytadiki bolani uxlating deydi man chunki ishga boramn ertalab deydi kerak bo'sa erkak kishi boshqa xonaga ham chiqib ketishi mumkin shunaqa zolimmiz ba'zida lekin ki, simenem, ayollar, soğadı, ayol ham aytmaydiki adasi men ham ertalab sizdan voa turaman qishloqdagi ayollar misol uchun sigir sog'adi hovlini sipiradi eriga taom qilib qo'yadi eridan ancha ish ko'p agarda ayol kishi aqliga berilib manda ham adasi shuncha ishlarim bor axir deganida edi unda er xotin ikkalasi ham bolani tashlab boshqa xonada uxlashi kerak bo'lardi chaqaloqlar nobud bo'lardi axir lekin ayol nima qiladi aqlini muqaddam qilmaydi hissiyotini mehrini qalbini muqaddam qiladi ayol hissiyotga beriluvchan bo'lgandan keyin albatta qalbiga ozg'a kutadi va bu ozig'ani eng kattasi erdan bo'ladi erkak kishi bo'lmaganida bir kunda bir daqiqadan to'rt daqiqagacha ayolini bag'riga bosib turish kerak bo'ladi ayol kishi shunaqa bir mehr oladiki shunaqa bir katta energiya oladiki shunaqa bir nima desam bo'ladi shunaqa bir dori oladiki bu dori yer yuzini biron bir aptekasida topib bo'lmaydi aynan bu haqida alohida ko'rsatuv qilamiz inshaalloh otalar va onalar bolalarga mana shunaqa mehr berish kerak bo'ladi bag'riga bosganda juda katta e'tibor beradmiz va mehr bergan bo'lamiz kelganimizda bo'lamizkelganimizda tabassum bilan kirib kelishimiz ayol bilan hech bo'lmaganda ayolimiz bilan yigirma daqiqa o'tirishimiz ba'zi erkaklarni ishi ertalabdan kechgacha ayolga e'tibor bera olmaydi aytadiki mani ishim shunaqa deydi ulamolar aytadi bu ish maun ish bu la'natlangan ish o'z ahliga e'tibor bera olmaslik ish bilan band bo'lmoqlik bu la'natlangan ish iş, dinimiz bunaqa ishlarni qoralaydi chunki oila aile g'ami oilaning e'tibori kerak bo'lsa ummat va xalq g'amidan ustun turadi bu narsalarni gapirganmiz o'rninda mehr berish oson narsa biz buni xohlashimiz kerak va qunt qilishimiz kerak oddiy bitta gul ko'tarib keling hayitda gul bering boshqa kunlar ham ko'tarib keling gulni kichkina bir hadya bilan keling hadya buning qiymatida emas hadyaning ortida ma'naviy e'tibor bor ma'naviy e'tibor bor bu e'tibor bir million dollardan qimmat hisoblanadi ayolimizga tabassum qilishimiz ehtiyojni aytishdan oldin ehtiyojni so'rashimiz kerak bo'lsa yaqin qarindoshlarimizdan ota onamizdan kerak bo'lsa himoya qilishimiz ahli oilamizni bolalarimizdan himoya qilishimiz va hokazo bu hammasi nima bo'ladi yanada ayol kishi xotirjam bo'lishi yanada u o'zi ruhiyatni his qilishga sabab bo'ladi mehrni his qiladi mehr va e'tiborni his qiladi zero boya aytilganidek ayol uchun ikkita o'lim bor bitta o'lim haqqiy o'lim bo'lsa ikkinchisi mehr <mahit> bermaslik bo'ladi bunda ayolning ruhi vafot etadi garchi badani hayot bo'lsa ham keling bu narsa haqida biz erkaklar ko'pincha sunnat haqida gapiramiz sunnatga amal deymiz kelinglar hadislarga qaytamiz siyratga qaytaylik doim biz eshitgan hadislar lekin bu hadislarni ozgina ichkariga kiraylik payg'ambar alayhissalomning siyratlariga qaytaylik payg'ambar alayhissalomning siyratlariga qaytadigan bo'lsak u zot alayhissalom bitta tasarruflari ahli oila bilan qilingan bitta dona tasarruf dunyoda mualliflar kitob yozmoqlikdan ojiz u kishi to'qqizta oilani bitta vaqtni o'zida mehr muhabbat e'tibor bilan to'ldirib tashlagandilar shuning uchun u kishining bitta tasarruflarini yozmoqlikka mualliflar ojiz mana shunaqa tasarrufdan bir uchtasini ko'raylik kelinglar bugun o'zimizga ham erkaklarga ham xitob bo'lsin sunnat haqida gapiradigan erkaklarga ham tanbeh bo'lsin imom buxoriyda rivvat qilingan hadisda payg'ambar alayhissalom haqlarida so'raladi oysha onamiz aytadilarki kana deganlar ya'ni payg'ambar alayhisalo doimo uzluksiz ahllarning xizmatlarida edilar ahli oilalarning xizmatida edilar namoz vaqti bo'lsa zudlik bilan namozga turardilar mana shu hadis imom buxoriy bobomiz rivoat qilganlar bu hadis mashhur hatto boshqa rivoyatda payg'ambar alayhissalom qo'llari bilan uyni supirib chiqqanlari payg'ambar alayhissalom o'zlarini oyoq kiyimlarini o'zlari tikkanlari va hokazo bu xizmatlarni hammasi keladi odatda biz bu hadislarni eshitamiz shunday o'tib ketamiz keling bugun to'xtaylik bu hadisniga man o'zim bir besh olta savol yozganman shu hadisga savolini ko'rib chiqaylik javob beraylikda va o'zimizga ham bir qarab qo'yaylik birinchi savol payg'ambar alayhissalom shu darajada bo'sh ya'ni bekorchimidilar shu darajada vaqtlari ki oysha onamizga shu darajada ya'ni doim ahillarni mehnatda bo'lardilar shunaqamidi yo'q emas edi butun ummatni rahbari edilar qo'mondon edilar imom edilar payg'ambar edilar duvlat rahbari edilar kerak bo'lsa eng katta imperiyalar kerak bo'lsa qarab turishgan edi hujum qilaman deb payg'ambar alayhisalom ham askar edilar hatto alloh taolo o'zining kanomida ular mo'min bo'lmaganligi uchun siz o'zingizni o'ziniz halok qilmoqchi edisiz balkim deydi alloh taolo ya'ni butun ummatning g'ami bular musulmon bo'lish ham risolat vazifani yetkazish ham payg'ambar alayhissalomda edi ammo shuncha ham bo'lsa ham payg'ambar alayhissalom ahillarning xizmatlarida edilar ikkinchi savol payg'ambar alayhissalomning payg'ambar alayhissalom shunchalik xizmat qilardilarki demak uy qasrmidi hozirgiga o'xshash uy kattamidi shunaqa uy shunaqa hajmi kattadiki payg'ambar alayhissalom doim xizmat qilishlari kerak bo'ladigan darajadamidi holat yo'q hatto hadisda keladi imom muslimn hadisda payg'ambar m tahajjudga turganlarida sajda qilaman desalar oysha onamizni endi oyoqlariga saj boshlari tegib qolishi mumkin bo'lganidan qo'llar bilan ishora qilib tekkizib qo'yar ekanlar biroz suriling degan ma'noda yani uy juda yam kichkina edi hatto hazrat usmon vaqtlarida roziyallohu anhu hujraga saodatga kirishgan sahobiylar hujra kichkina judayam ikki metrdan sal kattaroq juda yam kichkina ya'ni savol beriladi yo rasululloh siz shunchalik qo'llar qo'lingiz bilan muborak qo'liz bilan sipirar ekansiz uy ishlarini qilar ekansiz shunchalik muhtoj bo'lganmi bu holat sizga ya'ni shunchalik ehtiyoj bormidi uy kattami kattamididilsa yo'q unaqa emas edi payg'ambar alayhissalom vaja baynakum mavaddataurohma oyatini namoyon qilib ko'rsatib berganlar o'zlaridi va o'zgalarga ta'lim bo'lishi uchun alloh taolo sizlarni oranglarda muhabbat va mehr rahmat yaratib qo'ydim dedi payg'ambar alayhissalom ehtiyoj yuzasidan qilmaganlar payg'ambar alayhissalom rahmat yuzasidan mehr yuzasidan muhabbat yuzasidan o'zga ummatlarga ya'ni keyingi ummatlarga ummatlariga ta'lim bo'lish marosis qilganlar bu ikkinchi savol edi albatta bu savollarni mulohaza qilib ko'rishimiz kerak bo'ladi ba'zan erkak kishi o'zi ahlini xizmatida bo'lishni or deb bilishi mumkin erkaklik g'ururiga to'g'ri kelmaydi deb bilish mumkin unaqa emas agar shundoy bo'lganida edi payg'ambar alayhissalomni holatini bu holatda gapirmagan bo'lari didia axir imom buxoriy bu hadisni riat qilmagan bo'lardilar uchinchi savol payg'ambar alayhissalomning xonadonlarida xuddi hozirgi bizning holatimizda bo'lib turganidek bolalar bola chaqalar yoshlar ko'pmidi bola chaqalar ko'pmidiki uyi to'zib yuboradidigan <laughs> darajada rasululloh ham bir xizmat qilsalar <laughs> shunaqa darajadami yo'q undaqa ham emas edi lekin rasululloh rahmat mehr <laughs> muhabbat yuzasidan o'zlari uy ishlarini qilardilar to'rtinchi savolimiz payg'ambar alayhissalom xonadonlarida xuddi hozir bizda bo'lib turganidek ovqat ko'p qilinarmidi qilinarmidikin ovqat ko'p qilinarmidi ekanki rasulullohni ham ehtiyoj bo'lsa tozalashlariga ovqat ko'p qilinarmidi shunaqa ish shunchalik ko'pmidi yo'q sahobiylar roat qilishadi ya'ni payg'ambar alayhissalomning ba'zan bir oydan ikki oyga qadar umuman o'choq yoqilmas edi taom qilinmas edi lekin rasululloh bu ishni qilishlari yana qaytaraman muhabbat mehr e'tibor jihatidan bo'lardi sizlar uchun payg'ambar alayhissalomda go'zal namuna bor ergashadigan bo'lsak manshaalloh rasululloh ergashardik mana go'zal namuna beshinchi savol oysha onamiz payg'ambar alayhissalomga ish ko'pligidan shikoyat qilganmilar biron marta shikoyat qilmaganlar ey rasululloh yordam bering deganlarmi biron marta qilmaganlar hamma ishni o'zlari qiladilar lekin payg'ambar alayhissalom uyda bo'lganlarida doim kichik uy ishlarini ham hatto usuurish bo'lsin yoki o'z ishlarini o'zlari qilib boyaginaqa poyabzalalarni tikish bo'lsin yoki boshqa ta'mirlash bo'lsin o'zlari qilar ekanlar bu ham bo'lsa e'tibor beraylik mehr va muhabbat jihatidan chunki ulamolarimzni qoidalari bor albatta oilalar rahmat mehr ustiga bino qilinadi muhabbat ustiga emas muhabbat ba'zan bo'ladi ba'zan bo'lmaydi muhabbatning umri qisqa bo'lishi ham mumkin lekin muhabbat bo'lsa mahoh juda yam yaxshi lekin muhabbat bo'lmasa mehr berishimiz kerak bo'ladi e'tibor berishimiz kerak bo'ladi aynan ayol kishi shu narsani xohlaydi demak bu birinchi hadis edi mana birinchi siyratdan biz dalilni oldik ikkinchi hadisni ham mulohaza qilib e'tibor bilan kuzatishimiz kerak bo'ladi bu hadisni ham imom buxoriy rahmatulloh ala rivoat qilganlar payg'ambar alayhissalom hujra saodatda mehmonlar keladi o'tirganlarida hadisda o'zi qaysi onamizning uh, uyi ekanligi yoki qaysi onamiz yuborganlari haqida gap bo'lmaydi lekin sharhida bor ya'ni oysha onamiz huzurida o'tirganlarida tashqaridan ovqat keladi bir xodim bir uh, yosh bola xizmatkor bir yigitcha ovqat ko'tarib keladi likopchada ana shunda oysha onamizni g'azablari keladi boyagi idishni uh, tagidan bir zarba qiladilar ovqat to'kiladi boyagi idish ham sinadi endi bu, bu kimni oldida qilinyapti va qanaqa shaxsga nisbatan qilinyapti dunyoda bunaqa ehtirom yo'q bunaqa sharaf yo'q bunaqa hurmat yo'q eng aziz payg'ambarlarning eng saidi bo'lgan rasulullohga nisbatan qilindi rasululloh huzurlarida qilindi oddiy inson oldida qilinmadi va payg'ambar lahisalo oldilarida mehmonlar ham bor edi mana shu joyda erkaklar aytsaki rasululloh urishlari kerak edi agar urdilar deganimizda de ham to'g'ridir dedi erkaklar to'g'ri qildilar dedi payg'ambar alayhissalom javob berdi berdilar degan deyilganida to'g'ri qildilar degan deyil bo'lardi deyilgan bo'lardi erkaklar tomonidan lekin rasululloh unaqa demadilar payg'ambar alayhisalom biron bir gap gapirganlari yo'q balkim o'zlari engashdilar o'zlari engashib ovqatni yig'ib qo'llari bilan muborak qo'llari bilan boyagi taomni yig'ib aytdilarki dedilar ovqatni oldinglar yenglar onanglar rashq qildi onanglar rashq qildi dedilar mana shu joyda mana shu joyda hatto oysha onamizni ya'ni g'arot aisha oysha rashq qildi deganlar yo'q oysha onamizni ehtiromlarini saqlab bu onangiz oysha deganlari yo'q onangiz rashk qildilar dedilar onangiz rashk qildi dedilar ona maqomini taqdim qildilar onalik maqomini eslatib qo'ydilar yana mana shu joyda ulamolar aytadiki ayol kishini rashk qilmoqligi uzunlik hisoblanadi yani aynin rashk qilganda ayol kishi ba'zan tog'ni tepasini pastini anglamay qolar ekanda tog'ning tepasi bian pastni farqiga bormay qoladi ayol kishi bu rashk oluvi kelganda qalbdagi nur ketib qoladi ayni ulamolar mana shu hodisadan aytishadiki hukm olishadi demak ayol kishi rashk qilganida erkak kishi kechirish kerak ekan erkak kishi ayolning holatini tushunish kerak ekan bu ikkinchi bir holat edi modomiki bu mavzuga amal qilishda siyratga qaytar ekanmiz uchinchi misolimizni <imitation> imom ahmad rahmatlh o'zlarining muslatlarida sahih san'at bilan riroat qilganlar nimaga sahih deyilyapti chunki zaif san'at ham bor sahih san'at bilan rioat qilgan hadislarida abu bakr siddiq roziyallohu anhu bir kuni oysha onamizni hozirlariga ya'ni payg'ambar alayhilo huzurlariga kiradilar qarasalarki qarasalarki oysha onamizni ovozlari baland ko'tarilyapti payg'ambar alayhissalomga nisbatan abu bakr siddiq jahllari chiqib shunda oysha onamiz oldlariga borib endi uraman dedilar qo'llari bilan yuzlariga uraman dedilar hali yuzga urmoqlik harom qilinmagan edi uraman deganlarida payg'ambar alayhisalom shunday o'rtaga tushib to'sadilar to'sadilarda keyin abu bakr siddiq manga izn bering deb chiqib ketadilar mana shu joyda erkaklarni dahshatga tushiradigan uncha muncha yer yuzidagi erkak qila olmaydigan albatta iymon kerak bo'ladi bu narsaga bir voqea sodir bo'ladi yuqoridagi voqea o'tib bo'ldi lekin abu bakr siddiq saldan keyin yana kirganlarida ne ko'z bilan qarasalarki payg'ambar alayhissalom va deyiladi hadisda qarasalar o'zi aybdor kim edi aybdor kim edi oysha onamiz edilar, to'g'rimi payg'ambar sollallohu alayhi alayhissalom unaqa deganlar yo'q erkak kishi aytadiki o'zi aybdor deydi man nimaga rozi rozi qilar ekanman dedi, lekin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam onamiz degan oldilariga borib oyisha onamizni kuldirib u kishini rozi qilib turgan paytlarda ekan hatto so'zlari bor payg'ambar alayhisalomni aroayt aroayt bayna bana debdilar yani aytibdilarki oisha mana bu kishi bilan ya'ni n adangiz bilan adangiz bilan sizni orangizni to'sganimni ko'rdinizmi qanaqa to'sib qo'yganimi ko'rdingizmi nima qilganimni debdilar erkalab shu darajada gapirganlar bu narsani ko'rgan abu bakr siddiq hayron qolibdilar aytibdilarki ya yanabiy olloh boyaginaqa kelishmovchilikda mani sherik qilib qo'ydinglar endi xursandchilik kunida ham mani sherik qilinglar mana shu yerda o'tiralk degan ekanlar shuning uchun bu go'zal axloq payg'ambar alayhissalom aynan ayol kishiga qanaqa va rohma oyati qanaqasiga bir mehr va muhabbat berish kerakligini o'zlari ko'rsatib berdilar marhamat mardi maydon modomiki sunnatga amal qilmoqchimizmi mehr beraylik ibodat qilmoqchimizmi qilaylik chunki alloh taolo nima dedikimki oxirat kuniga umid qilsa alloh taoloni rahmatini umid qiladigan bo'lsa payg'ambariloh sizlar uchun go'zal namuna bor dedilar demak ayol kishi nimani xohlaydi ayol kishi uni olib bering buni olib bering bulari hammasi ikkilamchi narsa modomiki erkak kishi mehr bermas ekan erkak mehr va muhabbat bermas ekan ayol kishini erkak kishini olib bergan narsalar hammasi ikkilamchi bo'ladi erkak o'ylaydiki ba'zan man dunyomni ushlab turolaman deydi zinhor yo'q bu hammasi vaqtinchalik bo'ladigan narsa mutloq ushlab turolmaydi ayol kishiga birinchi kerak bo'ladigan narsa uning ruhiga uning qalbiga uning iymoniga kerak bo'lsa bu albatta mehr bo'ladi bir ayol aytadiki mani erim deydi doim ishdan kelardida o'zini xonasiga kirib kompyuterni ochib ishda o'zini ishini qilib o'tirardi man orzu qilardim hatto biz bilan birga ovqatlanib ham o'tirmas edi ya'ni man, man orzu qilardim erim bilan birga o'tirishni erim bilan birga bir gaplashib o'tirsam kulishsam lekin erim unaqa emas ekan ishdan keladi to'g'ri tepaga o'zini xonasiga chiqadi kompyuterda ishini qilib o'tirar ekan hatto ayolni yaqinlashtirmas ekan ham o'rtada farzand ham yo'q ya'ni inson uchun shunaqa hayot borki inson haqiqiy haqiqiy hayotda hayot kechirmasa hayoliy hayotga o'tadi oradan vaqt o'tadi ayol kishi bemor bo'lib qoladi aqlida go'yo nuqsoni bor insondek hech narsani bilmay qoladi buni doktorni o'zi yozyapti bu yevropada bo'lgan voqea doktor aytadiki man o'zimni shifoxonamga oldim bu ayolni ishonasizlarmi deydi man har kuni har kuni boyagi ayolni oldiga kirganimda ertalab ayol qo'g'irchoqni ko'rsatib doktor farzandli kirse, man, man, kirse, man farzandli bo'ldim farzandim ismi falon der ekan ertasi kirsa mani erim keldi mani erim ismi falon der ekan keyin kirsa man farzandli bo'ldim boshqa bir ismni aytar ekan ya'ni ayol haqiqiy hayotni topa olmagach baxt e'tibor muhabbat hayotini miyasida bir o'zgarish bo'lgan va bu narsa ya'ni shu holatga yetib kelishigacha ham sabab bo'lgan ekan shunda boyagi doktordan so'ralgan aytganki sizni agar doringiz bo'lsa degan bu dorini bemorga ichirib ayolni o'zini uyiga qaytararmidingiz desa yo'q degan agar dorim bo'lsa ham qaytarmasdim chunki u hayotidan ko'ra bu hozir baxtliroq degan ekan shuning uchun e'tibor berishimiz kerak bo'ladi hamma narsani moddiyatga bog'lamaslik kerak bo'ladi albatta yuqorida aytilgandek ayolga e'tibor bermaydigan ish oilasiga e'tibor bermaydigan ish u maun ish hisoblanadi hech bo'lmgana yigirma daqiqa bo'lsa ham e'tibor berishimiz kerak bo'ladi doim moddiyat bilan bog'lamasligimiz kerak bo'ladi inshaalloh keyingi darslarimizda ayolni erkakka yaqinlashtiradigan amallar erkakni ayolga yaqinlashtiradigan amallar muhabbatni oshishiga sabab bo'ladigan amallarni ham inshaalloh alohida ko'rsatuvlarda gapiramiz alloh taolo bizni oilalarimizni mo'min musulmonlarni oilasini oilalarini mehr muhabbat bilan to'ldirsin iloyim payg'ambar lhio siyratlari bilan axloqlari bilan axloqlanmoqlikka o'zi muvaffaq nashhadu ilaha illa elasin